Odamlarning aql hushini o'g'irlab ularga vaqtincha mastlik berishdan nariga o'tmaydigan mahsulotlarga bo'lgan talab borki, uning savdosi bo'yicha maxsus tartib ham belgilangan. Ammo yana bir vosita mavjudki, ularni sotish, saqlash, umuman realizatsiya qilish harakatlari taqiqlangan. Ha, bu giyohvand moddalardir. Shu sababli narkotik vositalar savdosi, iste'moli va saqlanishiga qarshi kuchaytirilgan tartibdagi tezkor tadbirlar yurtimiz hududlarida muntazam o'tkazib kelinmoqda. Bu gal Namangan viloyatida o'tkazilgan tadbirda yana bir jinoiy guruh fosh etildi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, davlat xavfsizlik xizmati, bojxona hamda Chust tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan joriy yilning 9-mart kuni Chust tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Namangan shahar Guliston mahallasida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan, muqaddam jinoyat kodeksining 276-moddasi bilan sudlangan shaxs boshqaruvidagi VAZ-2106 rusumli avtomashina to'xtatildi. Avtomashina ichida bo'lgan xuddi shu mahallada yashovchi muqaddam jinoyat kodeksining 168-273-moddalari bilan sudlangan yo'lovchi erkak va 1999-yilda tug'ilgan Farg'ona viloyati Rishton tumanida yashovchi yo'lovchi ayolning yoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda ayolning sumkasi ichida umumiy og'irligi 305 gram bo'lgan gashish giyohvand moddasi borligi aniqlanib, tekshirib ko'rish uchun xolislar guvohligida olindi. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida ushbu jinoiy guruh a'zolari Farg'ona viloyatidan giyohvand moddalarni Namangan viloyati hududiga olib kelib tarqatish bilan shug'ullanib kelayotganliklari aniqlandi. Holat yuzasidan tuman huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, 2 nafar shaxslar Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Insonlar umrining qotiliga aylangan giyohvand moddalarni sotish uchun saqlab kelayotgan bu shaxslarning qilmishini hech bir so'z bilan oqlab bo'lmaydi. Qilmish qidirmish deganlardek, endi ular qonuniy jazodan bebahra qolishmaydi.